yil bayrami bo'lib, asosan Markaziy Osiyo, Eron, Pokiston, Ozarbayjon, Turkiya, Pokiston va boshqa ko'plab mamlakatlarda nishonlanadi. Bu bayram har yili 21-mart sanasida bahorgi tenglik kuni bilan bog'liq holda o'tkaziladi. Bu bayramda odatlar va urf-odatlar har xil bo'lsa-da, umumiy jihatlar quyidagilardan iborat. Dasturxon bezatish. Odamlar bayram dasturxoni yozib, an'anaviy taomlar tayyorlashadi. O'zbekistonda sumalak, qalin, ko'ksimsa, osh kabi ovqatlar tayyorlanadi. Uy va atrof-muhitni tozalash, uylarni tozalash, eski narsalardan xalos bo'lish, milliy o'yinlar va bayram tomoshalari, kurash, ko'pkari, uloq, dorbozlik, xalq sayillari o'yini o'tkaziladi. Nabud insonlarni ezgulik, do'stlik va totuvlikka undovchi bayram hisoblanadi va UNESCO tomonidan insoniyatning nomoddiy madaniy merosi ro'yxatiga kiritilgan. Onalar to'yida bo'lsa-ga jannat, ne uchun onaga qilmaysiz xizmat? Onadan ayrilmoq eng og'ir qismat. Onasi hayotlar, onangiz asli. Maqsad yutib ketsin mayli orzularni, dard olsa-da lablardagi kulgularni, oshkor etib yurakdagi tuyg'ularni, shirin ro'yo og'ushida uyg'otmanglar, o'tinaman mung'isamni yig'latmanglar, to'yib ketdim dom yuzi qarolikdan, ozorlandim ikki otash arolikdan, Alloh azza uni bag'ri yalolikdan, shirin ro'yo og'ushida uyg'otmanglar, o'tinaman mung'isamni yig'latmanglar, ikki satr yozay deyman bo'lib qo'nar, ona desam yuragim har neydan qo'nar, incitmangiz u o'g'limsa dilim yonar, shirin ro'yo og'ushida uyg'otmanglar, o'tinaman mung'isamni yig'latmanglar, u oq bo'lsa o't qo'yaman dunyolarga, osmonlarni g'arq etaman daryolarga, tirnog'ini alishmasman tillolarga, shirin ro'yo og'ushida uyg'otmanglar, o'tinaman mung'isamni yig'latmanglar, meni deya pardoz qilmay yurgan onam, non yopay deb tong saharlab turgan onam, o'zginasin o'qqa-cho'qqa urgan onam, shirin ro'yo og'ushida uyg'otmanglar, o'tinaman mung'isamni yig'latmanglar, 18 ming olam chog'i Parvardigor, sizga bugun chin yurakdan o'tinchim bor, onalarni hech kimsaga qilmagin zor, shirin ro'yo og'ushida uyg'otmanglar, o'tinaman onajonim yig'latmanglar. Onam faqat bo'lam deydi, yurak haqda o'rtanam, onam faqat bo'lam deydi, joni o'g'ri onam faqat bo'lam Ona.biz birinchi Necha kunki yo'q orobim, kelolmayman hushimga, kechalari onajonim kirib chiqar tushimga, qonlarida oqiy qig'ich, oy nurida yaltirar, onajonim imlab meni qoshlariga chaqirar, qo'ytirarlar go'yo beshik, ko'zlarida hayajon, yotar payting bo'ldi der, kelqol der bolajon. O'zi yemay yedirgan onam, hayotida eng oliy odam, bolam deya qayg'urar har dam. Ayting qayda bor bunday odam, tunlarni uyqusiz bedor, oqsiz berib o'stirgan odam. Bolam deya bo'lsa ham bemor, beshik tebrab uxlatgan onam. Azam yuragimda tursa dardlar, yosh bilan ko'zimga to'lsa alamlar, o'lguncha turidek o'rasa g'amlar, duo qiling so'rab bardosh onajon, bu yuragim sizga muhtoj onajon, tirnab ketsa terimni o'z yaqinlarim, o'yib ketsa ko'zimni o'z yaqinlarim, unutib men bilan o'tgan damlarni
mendan yuzin burib ketdi onajon, faqat yonimdasiz qoldingiz onajon. Ro'mollari boshlarida, qalin tusmoq qoshlarida, yashar aziz yoshlarida, onajonim, jonim onam, uyimizning fayzi o'zi, dardga davo aytar so'zi, bizni ko'rib unar ko'zi, onajonim, jonim onam, farishtasi taxtimizga, shiddat qo'shing shaxtimizga, omon bo'ling baxtimizga, onajonim, jonim onam. Mehmonim onam, yaxshi insonim onam, baxtimga omon bo'ling, o'zimning jonim onam, ikki ko'zimning nuri, yuragimning huzuri, hayotimning sururi, o'zimning jonim onam. Mehri bilan soyligim, ikki dunyo boyligim, mo'g'ul chiroyligim, o'zimning jonim onam. Erkalab yaxshilagan, boshlari tilagan, doim baxtim tilagan, o'zimning jonim onam. Uyim fayzor borim, mening qalbi gulzorim, Xudo bergan tumorim, o'zimning jonim onam. Sağ bolam deb o'ylagan onam, o'zi uchun orzu qilmagan onam, yurt kezib shahar ko'rmagan onam, Buxoro va Samarqand, qo'y Toshkentga bormagan onam, ko'zlari noyis tortib qolganda, bir so'z aytolmadim men o'g'il bo'lib, sochiga oq tushib so'nib qolganda, onam mendan nima ko'rdi onam bo'lib. Onajonim yuzlari quyosh misli porlaydi, go'zal shirin allalar meni o'ziga chorlaydi, to'la ochiq mehribon, har so'zning sehri bor, shirin so'zlari ila farishtalar sehri bor.